Abduqodir bilan Cristiano nimanidir gaplashyapti. Nima deb o'ylaysizlar? Nimani gaplashyapti bular? Bu do'stona. Ana Cristiano ham kelib nimadir dedi. Dedi, xudo xolasa mendan keyingi eng nomer 1 yuzda sensan ukam dedi. Ronaldo qoqilib oyog'ing sinsa, urma endi mana shuni. Azizlar, birorta ham muxlis bularga yomon gapirayotgani yo'q. Rahmat bolalar. Bu birinchi jahon chempionati. Molodsi! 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 Barcha bolalarga butun stadion rahmat deyapti. Hech qanaqa muammo yo'q. Xudo xolasa kelajak oldinda hali. Yaxshi bolalar. Azizlar, sizlar ham kommentariyada yaxshi narsa yozinglar. Bolalar yaxshi o'ynadi. Yaxshi o'ynadi bolalar, mayli. Hayot davom etadi. Hali biz ham ko'chamizda bayram bo'ladi. Hayotida bir futbol haqida kontent qilmagan, futbolda hissini tushunmaydigan, top shakli qanaqa, sen to'rtburchak bo'lsa kerak, yo uchburchakmada deydigan odamlar ham chiqib olib, endi eksportli qilib, meni bu shaxsiy fikrim deb onu yeb yemagan fikrlari bilan endi termani tanqid qilib qo'ysalaringchi. Termamizni kim bilan o'ynaganini bilar edik. Oldindan masalan qaysi jamoaga, qaysi terma jamoaga va kimlarga qarshi o'ynayotganimizni bilasizlar. Bilar edik, termani bolalari ham biladi. Bular bu yilgi jahon chempionatida chempion bo'lishga nomzodlardan biri. Biz birinchi marta qatnashyapmiz. Birinchi sinf bolasiga 11-sinfda ur degandek bo'lyapti-da. Xudo xolasa keyingi jahon chempionatlarida tajriba orttirib, yaponlar bilmayman 250 yildan beri Koreya, Eron, Yaponiya, Avstraliya qatnashadi. Hali ular ham natija qilgani yo'q. Tajriba orttiriladi. O'zlarincha chiqib olib patanata, fanakana qilmaylar. Endi bu Ronaldoga kelsa, men bu iplosni o'zim sekin hal qilaman, bu iplos ishini. Men gaplashganimizda boshqacha gapirgandim. It. Buni menga qo'yib beringlar Ronaldoni. Qolganini sekin hal qilaveramiz. Termani yigitlariga omad. Bo'shashmaylar. Hali imkoniyatimiz bor. Kongodan alamimizni olamiz.